Demak, insonni ulug'likka, fazilga yetlab boradigan narsa nima ekan? Ana shu ulug'larni nazari bo'lar ekan. Robinqul domla Muhammadiyev hayotini ilmga, xalq xizmatiga va din rivojiga bag'ishlagan taniqli ulamo edilar. Ota-onadan farzandga ham ana o'sha xulqlarni ba'zi bir qismlari o'tib qolar ekanda. Bu kim o'g'li bu? Falonchini o'g'lisi otasiga o'xshar ekan. Otasi ham juda halim yigit edi-da. 2025-yil haj safarida Toshkent 38-guruh rahbari sifatida yo'lga chiqqan edilar. Domlamizga guruh rahbari qilib tayinlagan edik. Nihoyatda yaxshi yigit edi, Alloh rahmat qilsin. Doim zikrda, tasbehda, nihoyatda muloyim edi. Mana bu yerda o'tirgan hamma hamkasb domlalarimiz aytamiz. Nihoyatda xushxulq edi. Juda xushxulq yigit edi. Yosh edi, Alloh rahmat qilsin. Taqdiri ilohiy ekan, mana shu joyda odamlar o'tish belgilangan ekan. O'sha samolyotga chiqib, Toshkentda uchganda o'zi uxlagan joyi qaytib turmadi. Bu yoqqa kelganda biz Madinada menga xabar qilishdi, shunaqa bir domla hushdan ketgan holda olib tushirildi dedi. Keyin bilsak, o'sha samolyotga o'zida komaga tushgan ekanlar. Nima bo'lgan, Allohni o'zi bilguncha. Keyin harakat qildik, Madinadagi katta bir shifoxonaga yotqizdik, operatsiya qildik. Lekin taqdir ekan, olamdan o'tdilar. Inshaalloh, nasib qilsa, bugun hozir Masjid Nabaviyda janozasini o'qib, Jannatul Baqiy qabristoniga dafn qilish bo'yicha harakat qilyapmiz. Baqiy qabristoni, azizlar, Jannatul Baqiy deyiladi. Bu qabriston birinchilardan bo'lgan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamning sadoqatli sahobalaridan bo'lgan Usmon ibn Maz'un radhiyallohu anhu mana shu joyga dafn qilinganlar. Undan keyin Rasulimiz alayhissalotu vassalamning o'g'illari Ibrohim, ana bundan keyin uchinchi bo'lib qizlari Ruqayya radhiyallohu anha dafn qilingan edilar. Robbimqul domla mana shu qabristonga dafn qilinmoqda. Alloh taolo domlamizni ulug' zotlar bilan, sahobalar bilan birga yotishlikni iroda qilgan ekan. Rasulimizning hadislariga muvofiq u zot shafoat qilsa-yu, qiyomatda mahshargohda mana shu Jannatul Baqiy qabristonida yotgan sahobalar bilan birga turmoqligini Alloh nasib qilsin. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un.